Sharqiy Egey dengizida inson hayoti oldi-sotdi matohidek. Qimmati yo'q. Bu tasvirlar Turkiya sohil qo'riqchilari tarafdan olingan. Yunon qayiqlari Avropaga yo'l solgan muhojirlarni qanday ortga qaytarishga urinishayotgani tushirilgan. Har ikki tarafga ham keragi yo'q bo'lgan shishirilgan qayiqdagi insonlarning ahvolini tasavvur qiling. Suvda omonat turganlarga ogohlantiruvchi o't ochildi. Hamma ham manziliga yeta olmaydi. Kechagina mana shunday qayiqlardan birining ag'darilib ketishi oqibatida bir yosh bola nobud bo'ldi. U Turkiyaning undovi bilan o'tgan bir necha kun ichida Yunon orollariga o'taman deb jonidan ayrilganlarning navbatdagisi. Avrupa ham Suriya masalasida ko'mak bersin degan Anqara talabining insoniy oqibati. Quruqlikda ham ahvol yaxshi emas. Yunon va Turkiya chegarasida isyon kelib chiqqan. Minglab muhojirlar chegara to'sig'iga bostirib borganlar. O'tganlar ham bor. Yunoniston tartib-qoidalarini ham o'zgartirdi. Endi qo'lga tushgan muhojirlar ishi ko'rib chiqilmaydi. Darhol ortga qaytariladi. Shu bois ulardan ayrimlari yashirinib olgan bo'lishlari mumkin. Biz buni bir juft muhojir misolida ko'rdik. Darhol qochib ketgan ikki olonni daraxtlar panasidan topdik. Men polis emasman. Ular Suriyaning Halabidan kelgan Hasan va Ahmad. Yosh suzdiruvchi gaz? Ular holdan toygan. Hanuz o'zlariga kelishmagan. Ikki olon bizni ham olib keting deb o'tinishadi. Biz bilan ketolmaysiz. Bu Yunoniston qonunlariga zid. Lahza o'tmay, ular yana ko'zdan g'oyib bo'lishadi. Ularning bu yerda bo'lishlarini istamayotgan mamlakatda yana qochishga tushishadi.